Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men farmakologiya va klinik farmakologiya kafedrasining assistenti Azimova Xosa Salohiddinovna. Bugun sizlar bilan avtonom nerv tizimining anatomik va fiziologik xususiyatlari, antixolin estress vositalari to'g'risidagi ma'ruzani tinglaymiz. Ma'ruza rejasi. Birinchi, avtonom nerv tizimining anatomik va fiziologik xususiyatlari haqida tushuncha. Ikkinchi, MN xolinoreseptorlarga ta'sir qiluvchi vositalar, preparatlari va ta'siri. Uchinchi, antixolin esteraz vositalar ta'siri va effektlari. To'rtinchi, antixolin esteraz vositalar ishlatilishi ko'rsatmalar, nojo'ya ta'sirlari va asoratlari. 5-chi. Antixolin esteraz vositalar, ya'ni fosfor organik birikmalar bilan zaharlanganda zaharlanish belgilari va davolash holatlari. 6-chi. M xolinoblokatorlarning farmakologik xossalari ishlatilishi va nojo'ya ta'sirlari bilan tanishamiz. Efferent ve markazdan qochuvchi nerv hisoblanib, ichki organlar va tana mushaklarini innervatsiya qiluvchi nervlardan iborat bo'ladi. Bu ikki qismdan iborat bo'ladi: vegetativ va somatik nerv. Bu nervlar organga borib, sinapslar bilan tugaydi. Sinaps bu tutashgan ma'nosini berib, nervni organga tutashgan joyi hisoblanadi. Vegetativ asab tizimi iki xil nervdan iborat bo'ladi. Birinchisi simpatik va ikkinchisi parasimpatik nerv sistemasi. Simpatik nerv sistemasi orqa miyaning torakolumbal qismidan chiqadi. Parasimpatik nerv sistemasi esa bosh miyadan hamda sakral qismidan chiqib, ikkala nerv ham to organga borguncha bittadan tugun hosil qiladi. Shuning uchun preganglionar tola va postganglionar tolalardan iborat bo'ladi. Preganglionar tola simpatik nerv sistemasida qisqa bo'lib, postganglionar tola uzun bo'ladi. Parasimpatikda esa buni aksi bo'ladi. Bunda preganglionar tola juda uzun bo'lib, postganglionar tola qisqa bo'ladi, chunki ganglioni o'zi organga yaqinlashganda yoki organda ichiga kirgandan keyin hosil bo'ladi. Bu to'g'rida o'rtoqlamana sxemada hammasi ko'rsatilgan. Periferik avtonom asab tizimining tuzilishi quyidagi sxemada aniq qilib berilgan. Xolinergik nerv tolalari quyidagilardan iborat bo'ladi. Preganglionar bu tolalarning hammasi simpatik va parasimpatikga taalluqli. Simpatik nervning hamma postganglionar tolalari oxiri ham shunga kiradi. Ter bezlari, tana mushaklari, tomirlarni innervatsiya qiladigan simpatik nervning postganglionar tolalari. Somatik nervlar, yurak usti bezlari, mag'iz qismi va karotid sinuslarida innervatsiya qiladigan nervlar hamda mas neyronlari, ular hammasi xolinergik nerv tolalaridan iborat bo'ladi. Adrenergik nerv tolalari esa simpatik nerv sistemasining postganglionar tolalari oxirida joylashgan bo'lib, ter bezlari va qon tomirlarida hamda mushak qon tomirlari bundan mustasno bo'ladi. Ikkinchisi esa mas neyron markaziy asab sistemasi neyronlarida joylashgan bo'ladi. Xolinergik dori vositalari quyidagicha klassifikatsiyalanadi. Birinchisi MN xolinomimetiklar, bunga asetilxolin va karboxolin kiradi. Ikkinchisi antixolin estress vositalar, bunga prazerin, galantamin gidrobramid, piridoksin bramid hamda fosfalkol kiradi. Uchinchisi MN xolinoblokatorlar, amizil sikladol kiradi. To'rtinchisi M xolinomimetiklar, pilokarpin va asiklidin. Beshinchisi M xolinoblokatorlar, atropin sulfat, platifilin gidrotartrat, skopolamin gidrobramid va mitotsin kiradi. 6-si N xolinomimetiklar,
sititon va lobelin kiradi. 7-si en xolina blokatorlar bo'lib, bu ikki qismdan iborat bo'ladi. 1-si ganglioblokatorlar, benzokeksoni, pentamin, gigroni, arfonat kiradi. 2-si esa miorelaksantlar deyilib, bunga tubokurarin xlorid, nelliktin hamda ditilin kiradi. MN xolina mimetiklarga asetilxolin va karboxolin kiradi. Bu sxemada ko'rsatilgan. MN xolina blokatorlarga esa amizil hamda sikladol kiradi. Amizil qo'llash uchun ko'rsatmalar. Nevrologik kasalliklarda Parkinson kasalligi va boshqa ekstrapiramid kasalliklar bilan kasallangan bo'lsa, narkozdan oldingi premedikatsiya uchun sillim mushaklarining spazmi bilan kechadigan kasalliklarda oftalmologiya amaliyotida ko'z qorachig'ini kengaytirish uchun asosiy qo'llanish shakli preparatni kuniga 3 marta 1 mg 2 mg dozalarda ichish uchun buyuriladi. 1-2 foiz eritmasi esa ko'z tomchisi uchun qo'llaniladi. Nojiya ta'sirlari silliq pardalarning qurishi, pulsning tezlashishi, akkomodatsiya buzilishi, lekin buni yomon tomoni o'zi glaukoma kasalligini keltirib chiqarganligi uchun glaukomasi bor kasallarga berish qat'iyan taqiqlanadi. Sikladol xolina blokator preparati hisoblanib, asosiy markaziy blokator N xolina reseptorlari va periferik M xolina reseptorlarini falajlaydi. Qo'llanilishi Parkinson kasalligida hamda medikamentoz parkinsonizmni davolashda ishlatiladi. Endi sizlar bilan antixolin esteraz vositalari to'g'risida tushuncha olamiz. Antixolin esteraz degani bu xolinesteraza fermentiga qarshi preparatlar bo'lib, xolinesterazani ingibitsiya qiladi. Natijada asetilxolinning ta'siri uzayadi va kuchayadi. Shuning uchun bularning ta'siri M xolina mimetiklarga o'xshaydi, ammo ta'sir mexanizmi bilan ulardan farq qiladi. Ularga nisbatan uzoqroq va chuqurroq ta'sir ko'rsatadi. Bu guruhga prazerin, galantamin gidrobramid, armin, piridostigmin bramid preparatlari kiradi. Prazerin bu antixolin esteraz dorilarining qayta ta'sir qiladigan vositalari hisoblanib, uning ta'siri 2,5-4 soatgacha davom etadi. Qo'llanish uchun ko'rsatmalar: poliomiyelit asoratlarini davolashda, nevritlar vaqtida, shikastlanishlarda hamda M xolina blokatorlar piridozirovka bo'lgan vaqtda qo'llaniladi. Keyingi preparatimiz galantamin gidrobromid bo'lib hisoblanadi. Galantamin gidrobromidning ta'siri prozeringa nisbatan davomli bo'lgani uchun bir kunda 1-2 marta buyurishni tavsiya qilinadi. Galantamin gematoensefalik to'siqdan yaxshi o'tadi va markaziy asab sistemasiga to'liq yetib boradi. Shuning uchun quyidagi hollarda ishlatiladi: poliomiyelit asoratlarini davolashda, nevrit, shikastlanishlarda hamda M xolina blokatorlar piridozirovkasida qo'llaniladi. Keyingi preparat piridostigmin bromid hisoblanadi. Boshqacha nomi kalimin. Bu ham shunga o'xshab miasteniya kasalligida, travmalardan so'nggi holatlarda, nevrit va falajlanishlarda qo'llaniladi. Poliomiyelit va ensefalit asoratlardan keyingi davrda ham hozirgi vaqtda keng qo'llanib kelinyapti. Antixolin esteraz vositalariga qarshi ko'rsatmalar: epilepsiyada, hiperkinezda, bronxial astmada, stenokardiyada hamda bradikardiya holatlarida qo'llanilmaydi. Antixolin esteraz vositalar bilan o'tkir zaharlanish, ko'ngil aynishi, qusish, diareya, ya'ni ichning ketishi, qorin og'rig'i, ko'z qorachig'ining keskin torayishi, ko'rishning qiyinlashishi, ya'ni akkomodatsiya spazmi, ko'p terlash, bronxospazm, taxi yoki bradikardiya, talvasa, es hushining yo'qolishi, koma, qorinning qildirashi kuzatiladi. O'limga olib keladigan narsa ko'pincha nafas olishning qiyinlashishi,
bronxospazm va o'pka shishi bilan tugashi mumkin. O'tkir zaharlanishni davolash usullari. Davolashni zudlik bilan boshlash kerak. Birinchi holatda natriy gidrokarbonat eritmasi bilan oshqozonni yaxshilab yuviladi. Agar bu narsa teriga to'kilgan bo'lsa, teri ham yuvib tashlanadi. Ikkinchi o'rinda tuzli surgilar, enterosorbitlar berish tavsiya qilinadi. Sifonli klizmalar, zahar boshqa joylarda bo'lsa, darrov gemosorpsiya yo'li bilan ham davolash mumkin. Tak, majburiy diuriz og'ir hollarda gemodializ qilishga to'g'ri keladi. Buning antagonisti sifatida atropin sulfat beriladi. Atropin sulfatning 0.1% eritmasi 2-4 ml miqdorida har 5-10 minut oralig'ida yuboriladi va buni dozasini ko'paytirib yuborish mumkin emas, chunki ko'z qorachig'i kengayib, taxikardiya paydo bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun atropin sulfatining dozasidan juda ehtiyotkorlik bilan foydalaniladi. Xuddi shuningdek, ularning antagonistlari bo'lgan, ya'ni fosfor organik birikmalarning asosiy antagonistlari dipiroksim hamda izonitrazin hisoblanadi. M-xolinomimetiklar guruhi. M-xolinomimetiklar guruhiga pilokarpin gidroxlorid va atsiklidin preparati kiradi. Pilokarpin gidroxlorid va ko'pincha PUS klinikasida qo'llaniladi. Buning ta'siri ko'z qorachig'ini toraytiradi, ko'zning ichki bosimini pasaytiradi, ko'z tomirlarining kengayishiga olib keladi. Qo'llanilishi glaukomani davolashda hamda ko'z pardasi vena tomirlarining trombozida ko'z trofikasini yaxshilash uchun ko'rish nerv atrofiyasida qo'llaniladi. Preparatni juda ehtiyotkorlik bilan qo'llaniladi. İçiş üçün yoki parenteral yol bilan yuborilmaydi, chunki bu o'pka shishini keltirib chiqarishi mumkin. Ya'ni bu zaharlanishning eng og'ir formasi bo'lib hisoblanadi. Asiklidin, buning farmakodinamikasi, miyoz, ko'z bosimi, ichki bosimining pasayishi, akkomodatsiya spazmi keltirib chiqaradi. Hazm qilish tizimining, siydik pufagining, silliq mushaklarini tonusini va peristaltikasini oshiradi. Bachadon va bronxlar mushaklarining ham tonusini oshiradi. Qo'llanilishi glaukomani davolashda hamda mida ichak yo'llari siydik pufagi bular mushaklarining atoniyasini davolashda keng qo'llaniladi. Ayrim vaqtlarda bachadondan tug'ishdan keyingi qon ketishlarida ham qo'llaniladi, chunki qon ketishini to'xtatadi. Shuningdek, bu preparatni stenokardiyada, mida ichak yo'llari yara kasalliklarida, spazm holatlarida va qovuqda siydik tutilgan paytlarda berib bo'lmaydi. Kuchli zaharlanish. M-xolinomimetik moddalar preparatlari peridozirovkasida va zaharli qo'ziq qorinni iste'mol qilish natijasida kuzatiladi. Bunda quyidagi klinik belgilar namoyon bo'ladi. Tak. Qorin sohasida og'riq, diareya, ko'z qorachig'ining torayishi, akkomodatsiya buzilishi, salivatsiya, ya'ni so'lak ajralishining kuchayishi, qusish, bronxospazm, nafas qisilishi, esning kirarli chiqarli bo'lishi kuzatiladi va oxirida komaga tushishi mumkin. Davolash usullari. Birinchi o'rinda organizmni zahardan tozalash kerak. Zahardan tozalash uchun yuvish belgilari qilinadi. Odatdagidek, bundan tashqari vena ichiga atropin sulfatining 0.1% eritmasida juda ehtiyotkorlik bilan ma'lum bir davrda yuboriladi. Shunday yuborish kerakki, shunda atropin bilan zaharlanish belgilari paydo bo'lmasin. Ya'ni ko'z qorachig'i kengayib ketishidan ehtiyot bo'lish kerak. Bu qolganlari simptomatik davolanadi. M-xolinoblokatorlarning periferik ta'siri quyidagilardan iborat. Ular M-xolina reseptorlarini faollashishi uchun asosiy ta'sir yurak sohasida bo'ladi. Ya'ni bo'lmachalardan qorinchalarga impulslar o'tishi osonlashadi va yurak urishi tezlashadi. Mida ichak yo'llarida sekretsiya
müşaklarının tonusu pasayadı, sidik füfagı tonusu pasayadı, başadan kıskarışı sikillaşadı, başadan boyunu açıladı. Bundan taşkarı tir bizleri hem de sulak bizlerinin hamasının funksiyası pasayadı. Ayrım hollarda oğuz kuruşu ve yetişini kıyınlaşışı kuzatılışı mümkün. Bu doğrusu da batafsız schemada kursatılgan. M holina blokatorlar quyidagi hucha ta'sir ko'rsatadi. Ko'z qorachig'ining kengayishi, midriyaz, ko'zning ichki bosimini oshishi hamda akkomodatsiya falaji. Ularning ta'siri quyidagicha bo'ladi. Atropin ko'zga tomizilganda midriyaz holati 7-11 kungacha davom etadi. Gomotropin 1-2 kun, platifilin 5-6 kun, skopolamin esa 4-5 kun davomli ta'sir ko'rsatadi. Qo'llanilishi ko'zning tubini tekshirishda ishlatiladi. Ko'zning travmalarda, operatsiyadan oldin, operatsiyadan keyin ko'zning harakatini kamaytirish maqsadida ham qo'llaniladi. Bundan tashqari, hozirgi vaqtda o'rtoqlar ko'pincha ochki yozib berayotgan vaqtda shu ochkini podbor qilishda, ya'ni ochkini tanlashda ham atropin sulfatdan foydalaniladi, chunki gavharning haqiqiy sindiruvchi kuchini aniqlab berish uchun qo'llaniladi. Atropin sulfat ko'z klinikasida glaukoma kasalligida berilmaydi. M holina blokatorlar farmakodinamikasi va qo'llanilishi. Bu ko'pincha endokrin bezlarning faoliyatini susaytiradi, sut bezlari bundan mustasno. Oshqozon ichak yo'llari tonusini hamda sekretsiyasini pasaytiradi. Bronxlar, siydik yo'llari, mushaklarini hammasini tonusini pasaytiradi. Qo'llanilishi. Oshqozon va 12 barmoqda ichakning yara kasalligida, jigar, buyrak, ichak sanchiqlarida, ya'ni kolikalarida, oshqozon ichak yo'llari diskineziyasida, enterit, kolit vaqtida, sistit vaqtida hamda bronxospazmda bronxospazmni bartaraf qilish uchun qo'llaniladi. Hozirgi vaqtda atropin sulfat premedikatsiya maqsadida narkozdan oldin ham qo'llaniladi. M holina blokatorlar yuqorida sanalgandan tashqari boshqa hollarda ham qo'llaniladi. Atropin sulfat yurakning atrioventrikulyar blokadasida, anesteziologiyada premedikatsiya uchun bronxospazm va laringospazmni oldini olish uchun qo'llaniladi. Hozirgi vaqtda M holina mimetiklar va fosfor organik birikmalar bilan zaharlanganda atropin beriladi. Dengiz va havo kasalligida esa skopolamin buyuriladi. Keyingi preparat gastrosepin preparati bo'lib, bu ko'pincha me'da ichak yo'llari kasalliklarida buni o'rganamiz. Endigi holat bu M holina blokatorlarning nojo'ya ta'sirlari. Quyidagi nojo'ya ta'sirlar kelib chiqadi. Og'iz shilliq pardasining qurishi, disfagiya, distoniya, taxikardiya, ko'z ichki bosimining oshishi, glaukoma xuruji paydo bo'lishi mumkin. Qabziyat, siydikning tutilishi, bronxial astmasi bu bemorlarga berilganda bronxlarda probkalar hosil bo'lishi mumkin. Haddan tashqari bemor isib ketishi mumkin. Qisqa qilib aytganda, atropin sulfat glaukomasi bor kasallarga qat'iyan taqiqlanadi. Atropin sulfat bu o'simliklardan olinadigan alkaloid bo'lib, bu o'simliklar belladonna, ya'ni hamda mingi divona hisoblanadi. Ularning rasmlari bu yerda ko'rsatilgan. M holina blokatorlarda o'tkir zaharlanish belgilari, atropin psixozi, vasvasa, gallyutsinatsiyalar, dezorientatsiya, psixomotor qo'zg'alishlar kuzatiladi. Terining qizarishi va qizib ketishi, isitma kuzatiladi. Shilliq pardalarining qurishi, yutishining qiyinlashishiga olib keladi. Disfagiya, til dizarteriyasi va hamda ovozning bo'g'ilishi, chanqoqlik, ko'z qorachig'ining haddan tashqari kengayib ketishi, midriyaz holati, fotofobiya, ko'rish buzilishi, akkomodatsiya falaji kuzatiladi. Ya'ni uzoqdagini ko'radi, yaqinda ko'ra olmaydi, o'qiy olmaydi, yoza olmaydi. Taxikardiya, ichak atoniyasi va siydik
buzilishi, tutilishi kuzatiladi. Atropin sulfat ko'p miqdorda qabul qilinganda markaziy asab sistemasida qo'zg'alish holatini keltirib chiqaradi. O'lim esa ko'pincha nafas markazini falajlanishidan kelib chiqadi. M polinoblokatorlar bilan o'tkir zaharlanishni davolash usullari. Oshqozonni yuvish kerak 0.5% tanin eritmasi bilan taksafir hamda majburiy diuriz qilinadi. Ikkinchidan og'iz o'ziga xos antidotlar beriladi. Bu antidot sifatida antixolin esteraz vositalari qo'llaniladi. Takroriy kiritish mumkin. Prazerin, galantamin, gidrobiramid va toki falajlangan reseptorlarni to'lig'icha tiklanishgacha yuborilib turiladi. Psixomotor qo'zg'alishlarini bu kuzatilganda ko'pincha sibazon, barbituratlar va xlorpromazin beriladi. Tahikardiyani bartaraf qilish uchun anaprilin ishlatiladi. Fotofobiyani yengillashtirish uchun bemorni qorong'i xonaga olib kirib joylashtiriladi. Tana haroratini pasaytirish uchun muzlik rilka qo'yiladi. Nafas olishni qiyinlashgan vaqtda ularga kislorod ingalatsiyasi beriladi yoki sun'iy nafas olish apparatiga qo'yiladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.